hurmatli obunachilar. Mana bugungi zakasimiz Samarqand shahriga, vokzalga ustanobkamiz. O'rgangan chiroyli qilib arzon qilamiz, o'zingiz baho berasizlar. Bu Samarqand shahridagi zakasimiz bitta soat kechasi soat 12 bo'ldi. Bu xonadagi bitta shkaf, bitta kuxnya ustanobka qildik. Shkafimizga ikkita tepasiga polka, bitta katta veshelka qildik. Bu tomonga qator polka, ikkita tortma qo'yib berdik. Tortmalarimiz mexanizmi sekretniy, yaxshi sifatlisidan vakuumli o'zi tortib ketadigan oshqoshlar yaxshisidan qo'yganmiz. Eshiklar o'zi tortiladi, vakuumli. Bu shkafimizga ikkita oyna qo'yib berdik. Chiroyli ideal chiqdi. O'zingiz baho berasizlar ishimizga. Bu xonadonimiz kuxnyasini ham hozir ko'rsataman. Nihoyat hurmatli obunachilar, kuxnyamiz tayyor bo'ldi, mokriy rangda. Chiroyli ideal chiqdi. Bunga qo'yilgan narsa yechishga qo'yilgan eng yaxshi sifatlisidan mini elektronli gaz plita qo'yilgan. Moykaning yaxshi sifatlisidan qo'yilgan. Duh konturlarini sekretni qilib berdik, chiroyli qilib joylashtirdik. To'polari ideal qilib kesib, chot joylashtirganmiz. Taklarini ham chiroyli qilib ideal qilib qo'yib berdik. Razmerlari kelganini ko'ryapsizlarmi? Cho'tga ideal qilib chiqarganmiz. Tortmalar yaxshisi mexanizmlar sekretniy. Vakuumni o'zi tortadigan. Bu tomonga bitta duxovka, kirmashin qo'yiladi. O'shanga joy qoldirganmiz. Uni o'zbek qilmadik, o'shaning uchun sal kechik qoldi, nasib etsa ertaga qo'yiladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ijtimoiy mebellariga murojaat qilasizlar. Eng yaxshi sifatli mebellar faqat ijtimoiy mebellarda. Let's go. Identity. What remains when all falls away? Identity.